Xo'p, bo'ladi. Ke, salqinla. Voy aka, Ha, moshina bozorga protsentga moshina chiqaryapti turganimizni bilishib olib, bizni moshinaga kirgizishmayapti ekan. Ha, bitta salon ochib qo'y unda. Xo'p, bo'ladi. Voy aka, mana o'tgan safargi klientimiz 20 ming dollar olib ketgan, 2 ming dollar olib ketdi xolos. Xo'sh. Buni protsentiga hisob, haromdan hazar, foizga hisoblab o'zini tanini qo'ygizib qo'ydi. Halollab oldingmi? Ha, halollab oldim, moshinangizni Malibu'yingiz boru, o'shani bitta aylantirib qo'ydim. Oo. Voy aka, kunlar ham isib ketdi. Chiroyli ham больница dan eson omon chiqib oldi. Biz ham odamni bolalariga o'xshab dacha pachaga chiqaylik. Oo. Ha. Ha, ular ham bo'ladi, boy aka, ularsiz bo'ladimi? Ha. Ha, haromdan kelgan pullarimiz boru, haromniki haromga ketadi-da, boy aka. Oo. Ha.